Toqqa qachon chiqamiz endi? Endi oshna hozir ja ishlab yurib olgani yo'q. San ishlab yurib keyin chiqaylik. Yana ne? Ha? Ha, shunday da. Sen uyga tushmasdan savdodan qanday yaxshi ketamiz o'g'lim. Qara oshna. Masalan, men o'zimni yonimdan olib chiqib kelaman toqqa. Bo'laverami? Bo'ldi, nima shart oshna? Bajaralasan? Aytgan shartingni qilaman. Uni pechinye boru. Qaysi? Ana anavisi. Umuman. Ha. Ha. A shunga мороженое solib bera olasanmi? Oshna kerak bo'lsa maqqa solib beraman. Javobmi? Javob. Ketdik toqqa bo'lmasa. San toqqa olib chiqib kelsang bo'ldi. Bo'ldi, ketdik. Bitta o'chir. Qaraymi? Ketdi toqqa endi deysiz. Toqqa ketdikmi oshna endi? To'xta, man o'sha Ana endi borsa bo'laveradi toqqa. Bo'ldi oshna. San elingman, sen deb o'ylaysan, shart bajaraman oshna. Sog' bo'lasizlar. Malades.